Bilasiz mi? Meni nima hayron qoldiradi? İnsonlardagi befarqlik. Befarqlik ularga juda og'ir kelsa-da, baribir befarq. Gap farzand bilan bog'liq bo'lsa-da befarq. Lekin avtomashinasini diqqat bilan bezatadi. Bozorda u bir narsa olsa diqqat bilan tekshiradi. Qo'lidagi pulini diqqat bilan sanaydi. Gerçi yuqorida aytganlarim inson hayotichalik qiymatga ega bo'lmasa-da. Lekin farzandining hayotiga befarq, uning kelajagiga befarq. Qanday qilib deysizmi? Katta yo'lga bemalol chiqarib yuborib, farzandining xatarlarga reaksiyasini hech o'ylamay, unga yo'l harakat qoidalari bo'yicha hech nimani o'rgatmay, uning himoyasini o'ylamay befarq. Kichik jussali bolani bir necha tonnalik texnika turtib yuborsa ham, u nogiron bo'lib qolishi tayin-ku. Nahot Alloh bergan rizqni avaylamaysiz. Bolangizni to'rt muchasini to u o'zini iroda qila oladigan yoshgacha himoya qilish burchingiz-ku. U nogiron bo'lib qolsa, kelajakdagi orzularini kim amalga oshiradi? Uning o'zi amalga oshira oladimi? Uning diliga tuygan eng mo'jizaviy istaklarini emin erkin ro'yobga chiqara olmaganida uning ko'zlariga qanday qaraysiz? To'g'ri, farzandlarimizni Alloh panohiga oladi. Meni bunga shubham yo'q. Lekin qanday qilib hech nimani bilmaydigan go'dakni katta yo'lga bemalol qo'yib yuborishadi? Shunga hayronman. Farzand sizga oson berildimi yo'q?